Assalomu alaykum. Bugungi video обзор imiz aziz ayollarimiz uchun, lekin erkaklarimiz ko'rishini tavsiya qilamiz. Xabaringlar bor, yaqin kunlarda aziz ayollarimiz, onajonlarimiz, singillarimizni bayrami yaqinlashib kelyapti. Shu bayramga sovg'a qidirib yurgan yaqin insonlar uchun zo'r bo'lgan bitta mahsulot Gucci brendidan Flora Gardenia. Ushbu parfyumni hamma ayol qizlarimiz yaxshi tanishadi. Gucci Flora liniyasidagi eng taniqli, sotuv darajasi yuqori bo'lgan, top seller bo'lgan parfyum hisoblanadi. Shu ko'rinishdagi набор ni olib keltirib qo'yganmiz. Bu набор da katta 100 millilitrlik hajmdagi parfyumi и ikkita travel versiyasi bo'ladi. Bittasi 10 grammlik, bittasi 5 grammlik ko'rinishdagi sovg'a uchun идеальный mahsulot. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 245 dollar qilib qo'yganmiz. Bayram arafasida aynan siz aziz mijozlarimiz uchun, yaqinlaringlar uchun yana imkon qadar ozgina bo'lsa ham sunnatiga kelishtirib berishga harakat qilamiz. Ulgurib qolinglar, sonlari cheklangan. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.